o'zbekiston ozarbayjon davlatlarimiz o'rtasidagi o'zaro savdo iqtisodiy va madaniy gumanitar aloqalar mustahkamlanmoqda poytaxtimizda ozarbayjon delegatsiyasi ishtirokida ikki mamlakat ishbilarmonlar kengashining 3 yig'ilishi hamda hududlararo biznes forumi tashkil etildi dastlab o'zbekiston ozarbayjon ishbilarmonlar kengashining 3 yig'ilishi o'tkazildi o'zbekiston savdo sanoat palatasi ozarbayjon respublikasi tadbirkorlar tashkilotlari milliy konfederatsiyasi turli vazirlik va idoralari shuningdek tomonlarning yirikishbilarmon doira vakillari ishtirok etgan tadbirda o'zaro iqtisodiy sheriklikni izchil kengaytirish hamkorlikdagi loyihalarni yanada rivojlantirishga kelishib olindi yig'ilganlar mamlakatimizning investitsiyaviy salohiyatiga oid taqdimotlar bilan tanishdi.

ozarbayjon <imitation> hududlararo biznes forumi yangi kelishuvlar uchun o'ziga xos platforma bo'ldi so'zga chiqqanlar tomonlararo savdo iqtisodiy va sarmoyaviy hamkorlikni chuqurlashtirishga sanoat kooperatsiyasini kengaytirish va istiqbolli bozorlarni rivojlantirish uchun katta salohiyat mavjudligini ta'kidlab bu borada faol va muvaffaqiyatli hamkorlikka chaqirishdi ham ozarbayjon tomonidan ham o'zbekiston tomonidan o'ntadan investitsiya loyihalari taklif etildi yana bitta muhim jihati o'zbekiston tomonidan ishlab chiqarilgan loyihalar katta to'rtlik kiruvchi kompaniyalardan biri bilan birgalikda hamkorlikda ishlab chiqilgan va bugungi kunda juda judayam aktual bo'lgan va amalga oshirilishi jihatidan juda yam real asoslarga ega bo'lgan loyihalar taklif etildi ular qishloq xo'jalik sohasida ximiya nefti xимия sohasida oziq ovqat va sanoatning boshqa tarmoqlardagi bugungi kundagi dolzarb loyihalar ummatli ozarbayjon o'zbekiston munosabata mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar so'nggi uch yilda yuqori sur'atlarda rivojlanmoqda bunday faol aloqalar esa albatta biz kabi ishbilarmonlar o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytiradi biz bu yerga shunchaki kelganimiz yo'q va tabiiyki qo'limiz bo'sh qaytishni istamaymiz biz ikki kun davomida bu yerda tadbirkorlar bilan yaqindan tanishdik va istiqbolli loyihalar ustida hamkorlik qilishga kelishib oldik biz dunyoning qator o'lkalariga konsalting xizmatlarini ko'rsatamiz o'zbekistonda bu sohadagi mavjud qulay imkoniyatlar bu yerda ham samarali biznesni yo'lga qo'yishimi sharoit yaratmoqda finans sohasi va moliya uzra biz asosan moliya yo'nalishida faoliyat yuritamiz yevropa va rossiya bozorlariga o'z xizmatlarimizni olib chiqqanmiz endigi maqsadimiz o'zbekiston bilan ham hamkorlikda ishlash bu forumga bir necha oy davomida tayyorgarlik ko'rdik va kelib amin bo'ldikki mamlakatingizda qisqa muddat ichida yuqori natijalarga erishish uchun imkoniyatlar bor tadbirda buxoro va Langaron, xiva va shoshab qo'qon va shekey samarqand va ganja shaharlari o'rtasida qardosh shahar munosabatlarini o'rnatishga oid kelishuvlarga erishildi forum natijalariga ko'ra har ikki mamlakat mintaqaviy rivojlanishning ustuvor tarmoqlari bo'yicha jami 11 ta savdo iqtisodiy hujjat imzolandi jumladan loyihalarni muvaffaqiyatli va o'z vaqtida moliyalashtirish maqsadida ustav kapitali 500 million dollar bo'lgan qo'shma investitsiya fondini tashkil etish to'g'risida bitim imzolandi